Salom alaykum. Bugungi videomizda katta ekran, 100 karralik zoom, kuchli protsessor va mukammal dizaynga ega Samsung Galaxy S21 Ultra'ni ko'rib boramiz. Videoni smartfonimizning dizaynidan boshlaymiz. O'tgan yilgi Note Ultra'dan ilhomlanib, ushbu qarorga kelishganligi aniq. Note seriyasi o'ziga xos kvadrat shaklidagi, uchlari o'tkirroq dizaynga egadir. S seriyasi unga qaraganda yumaloq burchaklarga ega. Bundan oldingi modellarga qaraganda yon tomonlari ko'p ham bukilmagan. Avvalgi modellarni ishlatganingizda ekranning yon tomonlariga qo'lingiz tegib ketib ishlatishingizga xalaqit qilardi. Bunda esa buning ehtimoli past. Dizayn haqida gapirar ekanmiz, uning orqa tomoniga nazar solamiz. Bu yerdagi orqa panelimiz matvi shishadan qilingan. Shu sabab barmoq izlari qolib, uning chiroyini buzmaydi. Orqa old himoya shishamiz Gorilla Glass Victus bilan himoyalangan. Ko'rib turganingizdek, orqa tomonimizdagi kamera ramkalarida 4 ta linza mavjud. Lekin bu haqida sal keyinroq. Yon tomon ramkalarimiz alyumin. Ularda 3 ta odatiy mexanik tugmalar mavjud. Pastki tomonimizda stereo dinamik, mikrofon va 2 ta SIM karta qabul qiluvchi SIM karta slot mavjud. Bu yerda 608 dyumlik 1440×3200 razrishenyasiga ega Dynamic AMOLED 2X display bor. Qo'shli joylarda bemalol ishlata olasiz. Smartfonimizda o'rnatilgan display ramkalari juda ham ingichka va ko'rib turganingizdek, o'rtada kichkinagina selfie kameramiz mavjud. Bu yerdagi displeyimiz korpusimizning deyarli 90% ni tashkil etadi. Undan tashqari ekranimizning yangilanish darajasi 120 Hz ga teng, hamda u HDR 10 Plus ni qo'llab-quvvatlaydi. 120 Hz sababli siz ishlatadigan ilovalar yoki o'yinlar tezroq va plavniy bo'ladi. Buning farqini siz yaqqol sezasiz. Ushbu smartfonimiz faqatgina 2 xil rangda taqdim etilgan. Bu kumush va qo'limizdagi qora fantom ranglardadir. Bir o'ylaganda qora rang zerikarli rang bo'lib tuyulishi mumkin, lekin ushbu smartfonimizda ishlatilgan yangicha matvi turdagi rang va uning orqasida joylashgan katta, demak, kamera ramkalari aynan bu smartfonga qanaqadir jiddiylikni o'ziga aks etyapti. S21 va S21 Plus ranglar jihatdan boyroq edi. Agarda Galaxy S21 Plus haqidagi videomizni ko'rmagan bo'lsangiz, marhamat, bu yerni bosib ko'rishingiz mumkin. Ushbu smartfonimizning hajmi haqida gapiradigan bo'lsak, demak, bir qo'lda ishlatishda menga salgina noqulaylik tug'diryapti. Balkim kimgadir kattaroq smartfon yoqardir, kimgadir kichikroq. Shaxsan menga, demak, bir qo'lda ishlatishga salgina noqulayroq bo'lyapti. Chunki messenjerlarga xabar yuborishda baribir ikki qo'llab yozishga to'g'ri kelmoqda. Shu yilgi S seriyada noodatiy yangilik bo'ldi. Endilikda ultra modelimiz S Pen'ni ham qo'llab-quvvatlaydi. Note 10 ishlatganimda uning S Pen'idan aktiv foydalanar edim. Note foydalanuvchisi sifatida shuni aytishim mumkinki, u juda ham qulay. Asosan suratlarni qayta ishlashda yoki videolarni kerakli joylarini qirqib qolishga asos qotadi. Agarda uni ishlatish niyati paydo bo'lsa, alohida sotib olishingizga to'g'ri keladi. Narx hozircha noaniq. Ushbu smartfonimiz shu yilning eng kuchli protsessori, ya'ni 5 nanometrlik Samsung Exynos 2100 bilan jihozlangan. AnTuTu benchmark saytidagi natijalarga ko'ra, hozirgi kunda 4-o'rinni 632 000 ball bilan egallab kelmoqda. 5-o'rinda esa S21 Plus. Smartfonimizning grafikasiga Mali G78 javob beradi. AQSh bozori va boshqa ba'zi mamlakatlar uchun an'anaviy ravishda Qualcomm Snapdragon 888 ishlatiladi. Uning grafikasi uchun Adreno 660 javob beradi. Smartfonimiz 5G'ni qo'llab-quvvatlashi menimcha hammaga tushunarli va bunga to'xtalib o'tishni joiz deb bilmadim. Dasturiy platforma sifatida Android 11 va One UI'ning eng oxirgisi, ya'ni 3.1 versiyasi ishlatilgan. S21 Ultra 2 xil operativ xotira bilan taqdim etiladi. Bu 12 va 16 GB, doimiy xotirasi esa 128, 256 va 512 GB ni tashkil etadi. Ushbu smartfonimiz hozirgi kundagi bor dasturlarni va qolaversa talabchan o'yinlarni barchasini yuqori sifatda ko'tara olishi aniq. Barmoq izi skanerimiz smartfonimizning old tomonida, ya'ni ekranimizda joylashgan va bu yilgi variantlarda u anchagina tezlashgan. Barmoq izi skaneriga bog'liq bir lifehackni aytib o'taman. Agar skaner yanada ham aniqroq va tezroq ishlashini xohlasangiz, asosiy ishlatadigan barmog'ingizni 3-4 martalab qirg'izsangiz, u siz kutgandan ham tezroq ishlashni boshlaydi. Ushbu gigant smartfonimizda gigant darajadagi akkumulyator o'rnatilgan. Bu yerda 5000 mAh akkumulyator bor. Ana endi uning uzoqroq xizmat qilishiga e'tiroz bo'lmasligi aniq. Endilikda o'yinlarni o'ynayotganingizda, agar uzoq vaqt ekranni bosmasangiz, u pauza holatiga o'tib, ekranni o'chiradi.
va shu tarzda energiyani tejaydi. Smartfonimiz 25 wattlik tez quvvat olish funksiyasiga ega, lekin endilikda komplektatsiyasida adapterlar kelmasligi sababli smartfoningizning tez quvvat olishi siz sotib olgan adapterga bog'liqdir. Smartfon o'zidan quvvat berish esa 15 wattga teng. U bilan siz smartfoning o'zidan o'zingizni aqlli gadjetlaringizni, soatlaringizni yoki bisprovodnoy naushniklaringizni quvvatlasangiz bo'ladi. Ushbu smartfonimizning orqa tomonida ko'rib turganingizdek, bu blokimizda 4 kamera mavjud va ularning barchasi haqiqiydir. Bu yerdagi linzalarni sanab o'tadigan bo'lsak, birinchisi 108 megapiksellik asosiy kamera, 12 megapiksellik ultra keng burchakli kamera va har xil fokusli masofalarga ega 2 10 megapiksellik telefoto o'rnashgan. Kameramizning boshqarish interfeysi juda ham ko'p rejimlarga boydir. Odatiy suratlar 12 megapiksellik obyektivga suratga olinadi. 108 megapikselga suratga olmoqchi bo'lsangiz, u alohida belgilangan. 108 megapiksel bu katta formatdir. Unda suratga olganingizdan so'ng yaqinlashtirganingizda suratning detalizatsiyasi sizni lol qoldirishi aniq. Bunday formatda olingan suratlarning hajmi 20 MB'dan 30 MB'gacha bo'lishi mumkin. Yana bir hayratga soladigan narsasi ushbu smartfonimizda 100 karralik zoom mavjudligidir. Albatta, 100 karra yaqinlashtirganingizda siz tiniq kadrni qo'lga kirita olmaysiz. Lekin uzoq masofada nima tasvirlanganini ko'ra olasiz. Video sifati 8K'da 24 fps hamda 4K'da 60 fpsni tashkil etadi. Ko'rib turganingizdek, selfie kameramiz smartfonimizning qoq markazida joylashgan. U 40 megapikselni tashkil etadi. U ham 4K 60 fpsda video olib beradi. Hozir esa biz Samarqandda tushirgan kadrlarimizni ko'rishingiz mumkin. Demak, video formatimiz 4K 30 fps da. Hozir zinalardan tushib boryapman. Aynan hozir oddiy stabilizatsiyasining sifatiga baho berishingiz mumkin. Aytgancha videoning o'zida, demak, qaysi formatda ekanligidan qat'iy nazar keng burchakli kameraga yoki 3 karralik zoom va qaytib oddiy holatiga qaytarishingiz mumkin. Bunaqa hashamat oldida odamlar kichkina bo'lib ko'rinyapti. Ko'rishingiz mumkin. O'zbekiston maydoni. Bu go'zallikka bir nazar boqinglar. Hozir yana bir qiziq narsani ko'rsatmoqchiman video davomida. Xo'p. Demak, hozir ko'rsatadigan obyektim masofasi bir 200 metrcha bor, agar uzoq bo'lmasa. Xo'p. X1 3 karra yaqinlashtirishdi. Mana bu 10 karra yaqinlashtirishdi. Kurashlarim qanaqa tiniq. Toki uzoqdagi odamlarning yuzini ko'rishni imkoniyati bor.
Birdan ikki orqaga olamiz. Mana haqiqiy masofa. Mana bu 10 daraja yaqinlashtirish tushganda. Shu bilan Registon maydonidan olgan kadrlarimiz o'z nuqtasiga yetdi. Va videomiz ham hozir xulosadan keyin tugatamiz. Videomiz oxirlab borar ekan, video yakunida an'anaviy tarzda bizga yoqgan va yoqmagan tomonlarni sanab o'tamiz. Demak, yoqgan tomonlari bu ham plusga o'xshagan, demak, katta gerslik ekran, yangi himoya shishasi, yangicha dizayn, yangi ranglar va bu yerdagi farqi, demak, bu yerda kuchli kamera o'rnatilganiga. Bizga yoqmagan tomonlari birinchi ko'zga tashlanadigan tomoni buni qarang. Bu ham demak orqamizda o'rnashgan katta kamera modullarimiz sabab, lekin buni yechimi bor. Bu esa bitta chuqur sotib olsangiz, demak bunday noqulaylikdan xalos bo'lasiz. Endilikda smartfonlarning komplektatsiyasida adaptor kelmasligini aytishning menimcha foydasi yo'q, chunki Samsungdan tashqari boshqa kompaniyalar ham bunday yechimga kelishgan va o'zlarining bunday strategiyalarini, demak ekologiya bilan qanaqadir muammolar bilan bog'lab, o'zlarini oqlashmoqda. Va biz ham mayli endi bunaqa bahonalarga ishonamiz. Ushbu videomiz sizga yoqgan bo'lsa, albatta like va kanalimizga obuna bo'ling. Va keyingi sonlarimizda ko'rishguncha, xayr.